Tarixda bir sahoba yashab o'tganlar, juda ulug' sahobalardan. Hattoki ularida sallallohu alayhi va sallamni 7 oy mehmon qilishga ham muvaffaq bo'lganlar. Hozir sayohat qiladigan makonimiz aynan shu inson, aynan shu sahobaning ismi berilgan makon bo'ladi. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sayohatimizni Eyyub Sulton mahallasiga va Eyyub Sulton jomisiga qilamiz. Chunki u yerda mashhur sahoba Eyyub Sulton hazratlarining turbalari, ya'ni qabrlari joylashgan. Hozir turgan mahallamiz o'sha chegaradan kirganingizda shundaygina boshqa shaharga tushgan bo'lasiz. Chunki Osmonli davrida qurilgan uylar xuddi qurilganicha turibdi. Hammasi taxtadan. Sizga tarixga qaytish imkonini beradi va hozir biz sayohat qiladigan Eyyub Sulton mahallamiz, jomiyimiz Turkiyaning, ya'ni Istanbulning eng ko'p sayohat uchun tashrif buyuriladigan makonlardan biri hisoblanadi va bu yerga ayniqsa musulmon sayyohlar ko'p tashrif buyuradi. Bu yer Istanbulning eskidan kichkina Madinasi deb ham atalgan. Ko'rib turganingizdek, ikki atrofimiz taxtali qizil, yashil, sariq uylar bilan bezatilgan. Azizlar, bu Osmonli davridagi sadaqa tosh hisoblanadi. Osmonli davrida sadaqa toshlardan pullar, tangalar yerlarda sochilib yotgan ekan, ayniqsa zakotlar aynan shunday holatda yotgan ekanki, u paytda insonlar shu darajada halol bo'lishganki, o'zlariga tegishli bo'lgan zakotni, ya'ni zakotga muhtojlar olgan va zakot berishga qodir bo'lganlar barchalari bergan. Shuning uchun barcha sular oshib toshib mana bu teshiklardan chiqib turib yerlarda sochilib yotgan. Shuni bir turk o'qituvchim aytib bergan edi. Azizlar, bu joy juda ham meni qiziqtirdi. Nimaga? Hozirgacha bu yer faoliyat ko'rsatyapti, Usmonli davridan qolgan. Har kuni faqirlarga, ya'ni kambag'allarga ovqat tarqatgan. Hozirgacha davom etadi. Har kuni ertalab soat 11 dan soat 1 oralig'ida kambag'allarga, ovqat puli yo'qlarga, umuman faqirlarga tekinga ovqat tarqatishadi. Burası devlete bağlı bu iş hizmeti veren Türkiye'deki tek kurum. Günlük 3200 kişiye yemek veriyor. Günlük 3000. Günlük 3000 kişi. Bak, servis araçlarımız var. Gelemeyenleri de biz götürüyoruz. Eski kervansarayları az çok bilirsin. Belki biliyorum, evet. O tarz. Gelen kişi burada yemeğini yer. Giderken cebinde 3 kuruş 5 kuruş dahi yoksa yemeğini yedikten sonra 3 kuruş 5 kuruş da para, cebine para konur. Öyle gönderilmiş. Yani yatacaksa akşamleyin yatar, öyle gidermiş. 200 yıllık bir eser. Acayip. Ajoyib, ishonilmas darajada ajoyib ma'lumotlarni hozir sizning ko'zingizni oldida olishga harakat qildik. Endi buni qo'ldan kelgancha tarjimasini qilishga harakat qilaman. Azizlar, bu yer Voliday Sultonning otini eslolmayman. Mimir Shahmi deya. Mimir Ahmad, yaxshi eslab qolaman. Mishrim Ahmi deya. Mimir yozib qo'ygan ichkarida turkchada. Qarang. Mihri Shoh. Xullas, bu yerni qurdirgan insonning ismlari Mihri Shoh Voliday Sulton ekan. Bu yer 300 yil oldin inshoot etilgan va maqsadi har kuni bevalarga, bechoralarga, puli yo'q faqirlarga tekinga ovqat tarqatish. Vaqti kelganda kiyim-kechak yoki bo'lmasam ilm olish uchun kitob, daftar, qalam bilan ta'minlash asosiy vazifasi bo'lgan bu yerni va azizlar, 300 yildan beri haligacha har kuni shu ishni takrorlab kelyapti. Hozir guvohi bo'ldingiz, jonli suhbat orqali olgan ma'lumotlarimga ko'ra, bu yerda kuniga, azizlar, bu yerga diqqat qilishingiz kerak, 3000 ga yaqin insonga tekinga ovqat tarqatishadi. Ya'ni bu 3000 hazil ekan gap emas. Yana bilasizmi nima? Kela olmaganlar bor, kela olmaganlarga uyga olib borib berishadi. Yana o'zi tayyorlashni istaganlar uchun masalliqni o'zini olib borib berishadi. Ajoyib, to'g'rimi? Bu hozir sizga tushunarli tilda aytishim kerak, vaqf hisoblanadi bu yer. Davlat tasarrufiga o'tgan, Osmonli davlati parchalangandan so'ng Turkiya jumhuriyati davlat tasarrufida qolgan yagonagina osh turkchada ash evi dedi. Agar men to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsam, hozir osh markaziga aylanib ketadi, lekin oshxona. Lekin faqatgina maqsadi qiynalib qolgan puli yo'q insonlarga har kuni tekinga ovqat tarqatish va hozir guvohi bo'ldik, bir qizil kiyimda amaki kirib ketdilar bag'ish uchun, ya'ni turkchada bag'ish degani kiradi. Hozir o'zlari o'tib ketdilar, bir ko'rsatib qo'ysang shu aka. Ya'ni men ishchilardan so'ragandim, bu yer faqatgina davlatning xazinasidan ketadimi mablag'lar? Yo'q dedilar, ba'zi insonlar kelib pul tashlab ketishadi, mening otamni nomidan, onamni nomidan yoki o'zimni nomidan deb tashlab ketishadi. Aynan o'shani masalliq olib biz faqir insonlarga, ya'ni faqir fuqarolarga tarqatamiz deyishdi. Ha, yana azizlar, bunday
markaz bunday inşaat edilgan vaqf oldin Turkiyaning 81 shahrining har birida bo'lgan, lekin hozir faqatgina shu yerda saqlanib qolgan. Har kuni tekinga ovqat tarqatadigan markaz. Va bu yerni qurdirgan Mehrishoh Volidoyevdan biroz uzr so'rayman. Shu kalimaga so'zim kelishmayapti. Mehrishoh Volidoyev sultonning mozorlari, ya'ni qabrlari aynan shuning, turbalari aynan shu binoning ichida joylashgan. Orqamizda mana shu Egip Sultan camisi hisoblanadi. Hozir esa Egip Sultan maydonining qoq markazida turibman. Bu yer aytganimdek har doim yozmi, qishmi farqi yo'q. Ayniqsa Ramazon oyida juda ham insonlar bilan to'lib toshgan makonlardan biriga aylanadi. Hozir esa Egip Sultan camisi kirishni boshlaymiz. Bu yerda aynan shu jominin orqasida juda ham katta qabriston bor. O'sha hammamiz bilgan Hazrat Ali Qushchining qabrlari aynan shu qabristonda joylashgan. Albatta u yerga ham borishga harakat qilamiz. Mana bu ko'rib turganimiz yo'lak avvallari Usmonli podshohlari jomiga namozga kirish uchun aynan shu yo'lakdan foydalanishgan. Hozir esa ayollar uchun faqat ajratilgan ayollar masjidiga kirish yo'li qilib qo'yilgan. Lekin Usmonli podshohlarida shunday odat bo'lgan. Hamma kabi cami eshiklaridan kamdan-kam kirishgan, o'zlari uchun alohida ajratilgan tahorat xonalari bo'lgan va mana shunday katta dahliz yo'laklardan camiga qarab yo'l olganlar. Hozir eng ajablanarlisi odatda kelsangiz bu yerda yarim soat, bir soatlab ichkarida qolishingiz mumkin bo'lar edi. Hozir pandemiya sharoiti bo'lgani uchun kirib tezgina chiqib ketishingizga to'g'ri keladi. Lekin shunda ham operatorimiz ichkarida kutib turibdi. Mana bunday to'siqlar bilan ajratib qo'yishgan. Kirish uchun alohida joyni har doimgidek oyoq kiyimlarimizni idishlarga solgan holatda ichkarida hozir sizning havo haroratingizni o'lchashadi. Agar issig'imiz 36 dan baland bo'lsa, biroz 37 ga yaqin bo'lsa kirishmaydi. Bismillah. Oo. Ikki taraf chinni marmarlar bilan qoplangan. Ko'zim bu yerda ba'zi qabrlar bor. Assalomu alaykum. Mana bu Hazrat sallallohu alayhi vasallamdan qolgan soqoli shariflari. Turganimiz turba 8 ta ustuni va 7 ta gumbazdan iborat Buyuk Sulton Hazratlarining qabrlari aynan shu turbaning ichida mavjud. Agar bir narsani ko'rsatishga chiqdi. Mana bu Hazrat Muhammad sallallohu alayhi vasallamning oyoq izlari. Qo'riqchilarning aytishi bo'yicha kutish mumkin emas. Ko'rganingizdek, tez kirib, tez chiqib ketishga to'g'ri keldi. 2 daqiqa ham ichkarida bo'la olmadik. Lekin bildirmasdan telefon orqali suratga tushirishga harakat qildik. Xullas, azizlar, mana shu ko'rib turganingiz turba, ya'ni qabr, uni ichini qo'ldan kelgancha sizga ko'rsatishga harakat qildik. Mana shu qabr ulug' sahoba Xolid bin Zayd Abu Ayyub al-Ansoriyga tegishli qabr hisoblanadi. Endi mana shu yerning biroz tarixi haqidagi hikoyalarga va haqiqatlarga to'xtalsak azizlar. Bu yer mana shu ko'rib turganingiz ikkita chinor. Birinchisi uzoq yashamasdan kesilib ketgan, ikkinchisi esa haligacha yashayapti. Bu salkam 500-600 yillik chinorlardan hisoblanadi. Mana bu turba Istanbul fathidan so'ngra
İstanbul'da Osmanlı tarafından birinci inşaat etilgan majmua hisoblanadi. Hazrat Ayub al-Ansoriy hazratlari aytganimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning buyuk orzulari bo'lgan Konstantinopolni, hozirgi Istanbulni fath qilish uchun qo'shinlar bilan birga yo'lga chiqadilar. Yoshlari azizlar, diqqat qiling, 80 dan oshgan, 90 ga yaqinlashib qolgan edi. Lekin shu yoshlarga qaramasdan ham Istanbulni fath qilaman sallallohu alayhi va sallamning orzularini amalga oshiraman va o'sha askarlarning ichida men ham bo'laman degan niyatni o'zlariga qo'yib oldinga chiqadilar. Lekin Allohning taqdiri mana shu yerlarda avvallari Istanbulning buyuk-buyuk devorlari o'tgan, aynan shu fath qilish uchun bo'lgan jangda shahid tushadilar va o'limlardan oldin bir gapni aytadilar. Mening bu gaplarimni askarlarga yetkazinglar, iloji boricha uzoqlarga, ya'ni Istanbulni fath qilish uchun devorlarning oldiga qarab yurishsinki, eng bora olgan joylariga meni dafn qilishsin deb vasiyat qoldiradilar va bu vasiyatni amalga oshirish uchun ham askarlar yana ham shijoat bilan jangda fath uchun kurashadi va Istanbulning aynan shu devorlargacha kelishadi va shu devorning ostiga Hazrat Ayub Sulton sahobani dafn qilishadi. Lekin bilasiz azizlar, tarixda Istanbulni o'sha vaqtda arablar fath qila olmaydi. Bu ish Osmonlik podshohi Fotih Sulton Mehmetga nasib qiladi va Fotih Sulton Mehmet Istanbulni fath qilganda birinchi bo'lib ustozi, ya'ni xo'jasi Oqshamsiddinga Ayub Sulton sahobaning qabrlarini topishni buyuradi. Bu juda mushkul bir ish, chunki devor o'pirilgan, tuproqlar bilan bosib ketilgan, devorning ostidagi qabrlar ko'milib ketgan, uning ichidan aynan Ayub Sulton sahobaga tegishli bo'lgan qabrni topib olish amrimahol ish edi. Lekin buning ham ajoyib bir hikoyasi bor ekan. Oqshamsiddin shayx bir kuni shu devorning ostini tekshirib yurganlarida, devorlar ostini qabrni qidirib yurganlarida bir nurga ko'zi tushadi va askarlarga buyuradiki, aynan shu yerni qazinglar deydi. Lekin bu nur faqatgina Shamsiddin xo'jaga ko'rinib turadi. U yerni qazishganda bir oq marmar toshni topishadi va oq marmar toshning ustiga sahoba Ayub Sulton bu yerga dafn qilingan degan yozuvlar yozilgan bo'ladi. Endi albatta bugunga yetib kelgan hikoya va afsonalarda shunday deyiladi. Shunga ko'ra Shamsiddin xo'ja aynan shu qabrning boshiga bir chinor daraxtini ekadi va oyoq qismiga bir chinor daraxtini ekadi. Aynan shu chinor daraxtlar hozirgi kungacha mana shu chinor daraxtlar deb tushunilib kelinadi. Azizlar, mana shu chinorlarning atrofiga Fotih Sulton Mehmet turbadan tashqari albatta to'rtta chashma qurdirtiradi. Mana shu chashmalar ko'rib turganingiz ichish uchun albatta qo'llansa bo'ladigan chashmalardan biri hisoblanadi. To'rtta chashma qurdirtiradi va atrofini, chinorning atrofini o'rattiradi va vasiyat qiladi, hech kim bu chinorga shikast yetkazmasin va bu yerga hech kim tegmasin degan. Haligacha bu chinorlar salkam 600 yil o'sib kelishda davom etyapti. Biri boya aytganimizdek muddatdan avval ishdan chiqqan deydi. Biri kesilib ketgan ma'lum bir sabablarga ko'ra. Hayır bak abi, şimdi kamerayı çekiyorum. El salla buraya. Tatlı bir el salla ya. Kamerayı salla. Maşallah. Tekinge kafetli bu onu. Bismillah. Azizler bana oşu Eyüp Sultan, yani sahabe Eyüp Hazretleri'ye Fatih Sultan Mehmet domandan kurdurulgan oşu meşhur cami. İçi yeterliçe keng ve çıraylı haşamatli. Albatta bu cami zamonlar ichida juda ham ko'p zilzilalar evaziga xarob ahvolga kelgan vaqtlar ham bo'lgan. Men uning tarixiy fotograflarini boqqanimda tanib bo'lmas ahvolda edi. Yillar davomida Usmonli podshohlari qayta-qayta rekonstruksiya ishlarini amalga oshirib, oxiri esa Adnan Menderes Turkiyaning rahbarlaridan biri oxirgi rekonstruksiya ishini amalga oshiradi va shundan beri hali cami o'z salobatini yo'qotmagan holatda turibdi. Camide 17 metrelik bitti gumbaz ve 8 de üstün var. Aynen şu 8 de üstün gumbazını kurtarıp duradı ve bütün camini tutup duradı Zeykan buraya. Cami 2 kavat azlar bu arada. Evet, yukarı kavat ayarlar için, paski kavat erkekler için. Ko'rib turganingizdek, bu masjidda ham bolalar musobaqa o'ynab yuribdi. Deyarli asrdan xuftongacha ular shu yerda energiyasi o'chgunicha yugurib yurishadi.
Ana şu yerge sekin gidin. Çalışınız neyizler. Ya bismillah. Hazır joylashgan joyim. Bunday joylarni yoqtiraman to'g'risi. Avvallari yorug'lik tushib turgani uchun bu yerda Qur'on hofizlari Qur'on yodlash uchun shunday o'tirib olib darslarni qilishgan. Hozir esa Ayub sahobaga tegishli bo'lgan bir qiziq voqeani aytib bermoqchiman. Bir kuni sallallohu alayhi vasallam Madina ko'chalariga kirib kelar ekanlar. Tuyalarning ustida Madina ahli xursandchiligidan sallallohu alayhi va sallamning tuyalarining ikki chetiga uzun bo'lib tizilib olishadi. Tuyalarning o'rkachidan tutgan holatda ey Rasululloh, meni uyimga mehmonga keling, istaganingizcha mehmon qilaman. Bir yeridan boshqasi tutdi ey Rasululloh, bugun biznikida qoling, boshimiz osmonga yetadi. Insonlarni ko'zi qunagan albatta shunday zot Madinaga keladi va sizning uyingizda mehmon bo'lish imkoniyati bor. Lekin sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, tuyam qayerda to'xtasa ana o'sha insonning uyida mehmon bo'laman va ana o'sha yerga masjid quraman deb aytadilar. Shunda tuyalari u insonlarning oldidan o'tib boraveradi, boraveradi, uzun yo'lda davom etadi va bir yerga kelib to'xtaydi. U Hazrat Ayub sahobaning uylarining qarshisi edi. Sallallohu alayhi va sallam tuyadan tushmaydilar. Tuya o'rnidan turib bir uyning atrofini aylanadi. Hazrat Ayub sahobaning uylarining atrofini aylanib yana o'sha to'xtagan avval to'xtagan yeriga to'xtab oladi. Ana shunda sallallohu alayhi va sallam tushadilar. U inson shunaqa xursand bo'lib ketadilar, yugurib kelib Rasulullohni uylariga taklif etadilar va Hazrat Ayub sahoba va uning ayollari uchun o'sha 7 oy keladigan 7 oy sallallohu alayhi va sallam salkam 7 oy uyida mehmon bo'lib qoladilar. Umuman hayotlarining oxirigacha unutilmas oylardan biri bo'ladi. Aynan shunday ulug' sahoba Payg'ambarimizni 7 oy uyida mehmon qilgan sahoba, yana yon qo'shni devor qo'shni bo'lgan sahobaning qabri shundoqqina Ayub Sulton mahallasida joylashgan Istanbulda. Juda ham ko'pchilik vatandoshlarimiz tijorat yoki o'qish sababi bilan Turkiyaga tashrif buyurishadi, lekin bu yerga umuman bu yerning borligini ham bilmaydiganlar ko'p. Bu yerga azizlar dunyoning qanaqa burchaklaridan tashrif buyurishmaydi. Sizga ham tavsiya qilardik bir marta bo'lsa ham Ayub Sulton mahallasida joylashgan Hazrat Ayub sahobaning qabrlarini ziyorat qilish tavsiya qilardik va ko'rsatuvni boshda aytdik, bu yerga kirganingizda tarixga 300 yil 400 yil orqaga qaytgandek bo'lasiz. Ayub hazratlari nomlariga qurilgan jomiga va ularning qabrlariga bo'lgan sayohatimizni yakunladik va astagina mana shu markazda joylashgan ulkan qabristonning ichidan o'sha biz faxrlanadigan Ali Qushchi hazratlarining qabrlarini topishga harakat qilamiz. Azizlar, Hazrat Ali Qushchining mozorlarini topa olmadim, ming afsuslar bo'lsin. Lekin mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana shu ulkan qabristonni qayerdadir albatta borlar. Bir kun bunga vaqt ajratib kelib sizga ko'rsataman. Bu yerga toshlarga yozib qo'ygan nafaqat Abu Ayyub al-Ansoriy sahoba, balki Abu Dardo sahoba shu yerda va boshqa sahobalarning qabrlari ham aynan shu qabristonda yer olgan va mana bu yerga yozib qo'ygan Ali Qushchi bilim odami 1400-yil, 1474-yil vafot etgan deb. Ya'ni shu qabristonda biz qidirdik, ancha topa olmadik. Ali Qushchining mozorlari bor. Albatta topib sizga ko'rsatamiz aytganimizdek. Hozir esa Perloti tepaligiga chiqib ko'rsatuvni yakunlaymiz. U tepalikdan quyosh botishi ajoyib holatda ko'rinadi. Oha, men yayov yurishga qiynalib ketyapman. Bu velosipedda chiqib ketdi. Qanaqa odam men? O'zim. Nasi tepalik. Operatorimiz efir yuzini ko'raman deb to'polon qildi. Ya'ni oyligidan kesib qolgan holatda kadr unga ham 5 soniyalik vaqt ajratamiz. Unda ham oyligini olib qo'ygan holatda fokus beramiz kadrga. Ha, chanqagan nima? Qarasang tekin ichaver sekin. Abi ne kadar bu? 7,5. Acayip.
Teşekkürler. Rica ederim. Bu sıcak değil mi? Şimdi yiyelemez değil mi? Sıcak. Hazır ben 7.5 TL'ye yani salkam 8 kilogram kartoş kempuluge şu 8 tane yufka yufka çipslerle satıp aldım. Şimdi tamam şakalı götüp gete vereyim, satıp almayın. Bana o şey meşhur Puyurleto ismini doğru ettim yok mu bilmeyin. Bana o şey tepelik. Bu yer hafta ahırı bulgen için zaten hafta kullar hem insanlar bulan tolu. Hem de şu yerge gelip bir çay, kahve içişini yok ki bulmasam ondan oturup sohbetleşip geçişini avzal koradı. Bazen bu yerlerde haftalar aldın telefon kılı joy zakas kılıp koyuşun bizi. Yani joy alıp koyuşun bizi doğru gelin. Biz bu yerler hazır tolu bulgen için otur almayımız. Asosiy bu tepalikning asosiy chiroyi bo'lgan qismiga o'tamiz. Xullas, bugun yana bir ajoyib sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Mana shunday tepalikda ko'rsatuvni tugatishni niyat qildik. Istanbulga sayohat qilsangiz, albatta Eyyub Sulton hazratlarining qabrlarini ziyorat qiling. U jomiga tashrif buyuring azizlar va mana shu tepalikka chiqishni esdan chiqarmang. Agar vaqtingiz bo'lsa, bu yerda o'tirib choy iching, dam oling. Xullas, bugungi ko'rsatuvni suratga olishda yaqindan yordamini ayamagan Parallax Media shirkati va Registon TV YouTube kanaliga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kameramen, operatorimiz Abu Bakir Usturk va assistentimiz Yahyo Jalolxonga va Muhammad Aliga alohida tashakkurimni bildirgan holatda ko'rsatuvni nihoyasiga yetkazamiz. Sayohatda ko'rishguncha.